Assalomu alaykum hurmatli YouTube tinglovchilari. Bugun sizlar bilan biz boshlang'ich ta'limda matn ustida ishlash metodikasi fanidan xalqaro tadqiqotlarda matn ustida ishlash, Fearless xalqaro tadqiqotlarda matndan foydalanishning o'ziga xos jihatlari mavzusini o'tamiz. Reja: birinchisi Fearless xalqaro tadqiqotlari, ikkinchisi tadqiqotlarda foydalanadigan topshiriqlarning metodikasi, uchinchisi tadqiqotlarda qo'llaniladigan badiiy va ilmiy ommabop matnlar, ularning tahlili, to'rtinchisi Fearless xalqaro tadqiqotlariga tayyorgarlik ishlari. Tayanch tushunchalar. Fearless bu xalqaro tadqiqotlarda o'quvchilarning o'qish savodxonligini o'lchovchi tadqiqot. Matndan foydalanish, matnda belgilangan ma'lumotlarni tushunish, tahlil qilish va amaliy qo'llash qobiliyati. Tushuncha: matn mazmunini anglash, asosiy fikr va ma'lumotlarni ajratish. Qidiruv: ma'lum ma'lumotlarni matndan topish, aniq javoblar olish. Talqin qilish: matnning yashirin ma'nolari, muallif fikrlarini anglash. Baholash: matn mazmuni, mantiqiy bog'lanishlar va ishonchlilikni tahlil qilish. Integratsiya: matndan to'g'ridan to'g'ri aytilmagan ammo mantiqiy xulosalar chiqarish. Matn turlari: badiiy, ilmiy ommabop, ma'lumot beruvchi, tushuntiruvchi va boshqalar. O'qish strategiyalari: oldindan taxmin qilish, asosiy fikrni ajratish, izoh berish, savol-javob. Matn bilan ishlash ko'nikmalari: matnni tahlil qilish, xulosa chiqarish, yangi ma'lumot yaratish. Analitik fikrlash: matnni chuqur o'rganish va mustaqil fikr yuritish. Kognitiv jarayonlar: eslab qolish, taqqoslash, sintez qilish. O'quvchilarning faol ishtiroki: matnga qiziqish, mustaqil ishlash, fikr almashish. Fearless xalqaro tadqiqoti. Fearless nima? Fearless bu xalqaro o'quvchilarning o'qish savodxonligini baholash bo'yicha tadqiqot. Fearless 2001-yildan boshlab har 5 yilda bir marta o'tkaziladi. Xalqaro ta'lim tizimlarining o'quvchilarning o'qish qobiliyatlarini solishtirish va baholashga qaratilgan. Tadqiqot maqsadi: 4-sinf o'quvchilarining o'qish savodxonligi darajasini aniqlash, o'qish madaniyati va strategiyalarini o'rganish, o'quvchilarning matnlarni tushunish, tahlil qilish, talqin qilish qobiliyatlarini baholash. Ta'lim tizimlarining kuchli va zaif tomonlarini aniqlash. Ta'lim sifatini yaxshilash uchun takliflar ishlab chiqish. Tadqiqotda ko'riladigan asosiy ko'rsatkichlar: o'qish savodxonlik darajasi, o'quvchilarning matnni tushunish, talqin qilish qobiliyati, matndan foydalanish, ma'lumotlarni topish, tushunish, talqin qilish va baholash. O'qish strategiyalari: o'quvchilarning matnni o'qishdagi usullari va yondashuvlari. Demografik va ijtimoiy omillar: o'quvchilar oilasi, o'qituvchilar, maktab sharoitlari. Tadqiqot metodologiyalari: standart testlar orqali o'quvchilarning o'qish savodxonligini baholanadi. Matn turlari: badiiy va ilmiy ommabop matnlarni qo'llaniladi. O'quvchilarga savollar berib, ularning matnni tushunish darajasini o'lchanadi. So'rovnomalar yordamida o'quvchilar, o'qituvchilar va ota-onalar haqida ma'lumot yig'iladi. Fearless tadqiqotning ahamiyati: ta'lim sifatini xalqaro miqyosda baholash imkonini beradi. O'qish savodxonligini oshirish bo'yicha strategiyalar ishlab chiqishga yordam beradi. Har bir mamlakatning ta'lim tizimidagi muvaffaqiyatlar va muammolarni aniqlaydi. O'quvchilarning mustaqil fikrlash, matndan foydalanish ko'nikmalarini rivojlantirish uchun asos yaratadi. Fearless tadqiqotlarida foydalaniladigan topshiriqlar metodikasi. Topshiriqlar turlari: Fearless tadqiqotlarida o'quvchilarga turli darajadagi matn tushunishini baholash uchun quyidagi topshiriqlar beriladi. Matndan aniq ma'lumotlarni topish topshiriqlari: o'quvchilarda matndan berilgan ochiq fikrlar, faktlar, raqamlar, voqealar yoki ma'lumotlarni topish talab qilinadi. Bu topshiriqlar o'quvchilarning matnni diqqat bilan o'qish va eslab qolish qobiliyatini tekshiradi. Tushuncha va talqin qilish topshiriqlari: o'quvchi matn mazmunini tushunib, asosiy fikrlarni ajratishi, voqealar o'rtasidagi bog'lanishlarni
tushunishi kerak. Shuningdek, matnni berilmagan lekin matnda mantiqan chiqarilishi mumkin bo'lgan xulosalarni topishi, integratsiya qilish talab qilinadi. Baholash va tanqidiy fikrlash topshiriqlari: matn mazmuni, muallifning niyati, ishonchlik darajasi haqida fikr yuritilishi, matn asosida o'z fikrini ifoda etish va boshqa variantlardan solishtirish. Topshiriqlarning metodikasi: ochiq va yopiq savollar. Yopiq savollarga javoblar aniq va qisqa bo'lib, ko'pincha bir nechta variantdan tanlanadi. Ochiq savollarda o'quvchi mustaqil ravishda fikr bildiradi yoki qisqa matn yozadi. Matn asosida tahlil qilish: matn bo'laklari berilib, o'quvchilar ularni tahlil qilish va bog'lanishlarini aniqlash so'raladi. O'quvchi fikrini shakllantirish: topshiriqlar o'quvchilardan faqat faktlarni eslab qolishni emas, balki matnni tanqidiy ko'rinishini talab qiladi. Turli matn turlaridan foydalanish: badiiy matnlar, ilmiy ommabop, ma'lumot beruvchi va tushuntiruvchi matnlar ishlatiladi. Bu o'quvchilarni har xil uslub va mazmundagi matnlar bilan tanishtiradi. Mashqlar va misollar: matnni o'qib, undagi asosiy g'oyani yozing. Matnda berilmagan lekin matndan chiqarilishi mumkin bo'lgan javoblarni toping. Muallif nima demoqchi ekanini tushuntiring. Matndagi ma'lumotlar bilan o'z tajribangizni solishtiring. Matnning boshqa tugashi qanday bo'lishi mumkinligini tasavvur qiling. Topshiriqlarning ta'lim jarayonidagi o'rni: o'quvchilarning o'qish savodxonligini har tomonlama rivojlantirishga xizmat qiladi. Mustaqil fikrlash va tanqidiy fikrlash ko'nikmalarini shakllantiradi. O'qituvchi uchun o'quv jarayonini samarali tashkil etishga yo'l yo'riq beradi. Fe'li tadqiqotlarda qo'llanadigan matnlar va ularning tahlili. Matn turlari: badiiy matnlar, hikoya, she'r, ertak, rivoyat kabi adabiy janrlardagi matnlar. O'quvchilarning hissiy qabul qilinishi, tasavvurlarni, estetik tushunchasini rivojlantirishga qaratilgan. Muallifning tuyg'ulari, fikrlari va obrazlar orqali o'quvchi bilan ma'lumot o'rnatiladi. O'quvchilardan obrazlar, xarakterlar, voqealar o'rtasidagi bog'lanishlarni anglash talab qilinadi. Ilmiy ommabop matnlar: ma'lumot beruvchi, tushuntiruvchi, ta'lim beruvchi matnlar. Maqsad: o'quvchilarning aniq, ishonchli va tizimli ma'lumotlarni yetkazish. Faktlar, sabab-natija munosabatlari, izohlar asosida tuziladi. O'quvchilardan matn mazmunini tahlil qilish, asosiy fikr va tafsilotlarni ajratish, natijalar chiqarish talab qilinadi. Ma'lumotning tahliliy usullari: badiiy matn tahlil qilish, asosiy g'oya va mazmunni aniqlash, qahramonlar xarakteri va ularning o'zaro munosabatlarini o'rganish, muallif kayfiyati, tilning adabiy badiiy xususiyatlarini, metafora, obrazlar, personifikatsiya va boshqalar aniqlash. Voqealar rivojlanishi va ularning sabablarini tahlil qilish. Matn mazmunini o'z fikri bilan bog'lash va o'ziga xos talqin qilish. Ilmiy ommabop matnlarni tahlil qilish: matnning asosiy maqsadlarini aniqlash, ma'lumot berish, tushunish, izohlash va asosiy fikr va qo'llab-quvvatlash tafsilotini ajratish. Biz sizlar bilan keyingi darsda yana uchrashamiz. Uchrashguncha xayr, sog' bo'ling.